Nogironlikni belgilashning raqamlashtirilgan tizimi joriy qilinmoqda. Nogironlikni belgilash tizimi raqamlashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi hukumatining ayrim qarorlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risida 587-sonli hukumat qarori qabul qilindi. Qaror bilan tizimda qator o'zgarishlar kiritilmoqda. Avval bemorlar faqat tuman markaziy poliklinikalarning vrachlik maslahat komissiyalariga og'zaki murojaat qilgan bo'lsa, endilikda nogironlikni belgilash masalasida inson markazlari, ijtimoiy xodimlar, may.gov.uz portali va oilaviy shifokorlar orqali murojaat qilish imkoniyati yaratildi. Tajriba sinov doirasida 2025-yil 1-apreldan bugungi kunga qadar Toshkent shahri va Navoiy viloyatida 12,5 ming ariza tushgan. Shundan inson markazi orqali 6,5 ming, oilaviy shifokor orqali 5,9 ming, elektron portal orqali 17 ta. Mavjud tizim bo'yicha nogironlikni belgilashdan avval barcha uchun bir xil davolanish lozim muddatlari 4 oydan 6 oygacha talab bo'lgan bo'lsa, endilikda bu talab bekor qilinib, kasallikdan kelib chiqqan individual davolanish muddatlari va minimal tibbiy tekshiruv mezonlari belgilandi. Xususan, 22 kasallik holati uchun 30 kun, 201 kasallik holati uchun 60 kun, 237 kasallik holati uchun 90 kun, 788 kasallik holati uchun 120 kun, 1141 kasallik holatlarida davolanish muddati talab etilmaydi. Qolaversa, sirtdan ko'rikka chaqirtirmasdan nogironlik belgilanadigan kasalliklar va uning asoratlari ro'yxati 48 tadan 60 taga kengaytirildi.